Ahli bulursun. Avala dostlar bu xona buyurgan yig'ilganlar hammasi ustoz san'atkor, bastakor, shoir, Dadaxonaka Hasanovni muxlislari, mana shu shogirdi Abdurahmon Ramzbek. Biz mana shu yerda o'tirganlar nomidan shu ustozga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi ijodlarida ham ulkan ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ramzbek, siz ham san'atingizga san'at qo'shilsin. Iloyat ustozni yo'lini bersin, ustozni umrini bersin, uzoq yillar shu xalq xizmatida bo'lib yurishingizga qaradorimiz. Oltiariq bu san'atkorlarni qaynab chiqqan yurti. Farg'onani ikkita, uchta san'at o'chog'i bor. Bu bittasi Oltiariq, bittasi Marg'ilon, bittasi Quva. Asosan san'atkorlarimiz shu yerdan chiqadi. Yana bundan keyin ham shu Oltiariqdan, umuman Farg'onadan Farg'ona yo'lini qo'llab-quvvatlaydigan kuchli kuchli san'atkorlar chiqishini talab qilaman. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Yana nima deymiz? Shuhrajon, siz ham san'atingiz doim ijodingiz mabodiy bo'lsin. El yurt yo'lida xizmat qilishdan tolmang. To'ylar yana bir bor muborak bo'lsin. Mana bu yerda ablakamiz o'tiribdi ustozimiz. Ustoz, umringiz uzoq bo'lsin, salomat bo'ling. Sizni ko'rganda hammani chehrasidan tabassum uyg'onadi. Shu tabassum o'zingizda ham doim bo'lsin ustoz. Umringiz uzoq bo'lib doim salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Davraga esa minnatdorlik taklif qilamiz endi. Davrani kengroq oling. Tolib aka, Murod aka bilan davrada shoyli bo'lishimiz sizlar uchun. Thank you.